Assalomu alaykum akalar, ukalar, yaxshimisizlar? Xush kelibsizlar Umid Toshboyev YouTube kanaliga. Mana bugun 27-mart kuni biz Ulug'bek akaning yeridan o'tin olib ketyapmiz. Mana shu o'tin. Bir lifani 500 ming so'm. Mana o'tinning holati. Orqadan ham bitta ko'rsatdik. Mana keyin qadri baland, qadri baland obunachilar, mana keyin o'tinning holati. Bir lifan o'tin 500 ming so'm. Umid Toshboyev YouTube kanalidan ko'rib sizga murojaat qilyapman desangiz Ulug'bek akaga 50 ming so'm skidkasi, 450 ming so'mga o'tinni olasiz. Reklama uchun o'zim shaxsiy telefon nomerlarimni aytib o'taman. 95lik kodi bilan 388 77 33 ga murojaat qilaverasizlar. Reklama uchun. O'tin uchun mana shu videoning kommentariyasiga o'tasiz. Birinchi qatorga kommentariyaga Ulug'bek akaning nomerini qoldiraman. Bemalol Ulug'bek aka tel deb nomerini qoldirib qo'yaman kommentariyada. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Umid Toshboyev YouTube kanalidan ko'rib telefon qilyapman desangiz 50% 50 ming so'm skidkasi bilan 450 ming so'mga o'tinni olasiz. Hammaga bir xil omad. Nima deymiz? Efirlarimiz uncha ko'p cho'zilib ketmasin. Bu yog'i yomg'ir ham boshlayapti. Shu yerda to'xtatamiz dagin. Bittadan layklarni bosib qo'yib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmangizlar.